Alaykum, mani muxlis подписчик larim. Kelaverasizlar, a? Yangiliklar keldi. Ertalabdan ota-onadan duoni olib chiqaverasizlar. Yangiliklar fotolarsiz, bazam ishlar kelaverasizlar. Kimga qanaqa yangilik bo'lsa. Beta pasportga beta telefon. Oldindan to'lov yo'q. Vaqtidan o'tib kelsa pena foiz tug'ilmaydi. Yangiliklar fotolanishdan bu yotibdi. Man bardi Facebook bor ekan. Yangilikdan to'xtamaymiz. Kolonkalar ham chiqaryapman, kelaverasizlar. Pasportga beryapman. Xohlagan kolonkalarim bor. Ko'ringlar mana. Atrof kelaversin, bu yerda Yangi Qo'rg'on, Palaxon, Yelg'inzor, Beshariq, Yaypang, Gorskiy kelaveradi. Bag'i Rishton, Bag'dod, Dang'ara, Mirzo Shoh hammasi kelaveradi. Eng arzon joyi mana 571. Telefon nomerim Mosdan kelish bu tomoni. Hamma yangiliklarimiz bor mana. Fotolanishdan bu yotib kelaveringlar, a. Kolonka ham chiqaryapman. O, kolonka mana bu yerda taxlanib turibdi. Mana shu tomonda ko'ringlar. Mana kolonkalar mana shu yerda. Ko'rdilarmi? Ming xil assortiment bor. Kelaverasizlar. Yangiliklar, ey, ko'rib olinglar mana. Yaxshi insonlar ko'pda mana negativlar to'xtadi, baxil ichqoralar. Ota-onadan yaxshi tarbiya olgan, yaxshi inson, havaskor insonlar chiroyli negativ yozadi. Bir ikki bo'lmaydigan bir haligi bir 10 yo'q beburd o'zini kimligini bilmaydigan bolalar noto'g'ri narsa yozadi. Yaxshi insonlar ko'p mana, yaxshi narsalar yozyapti. Kelaverasizlar, yangiliklar serob.